Bodur Şefir, Pul Alif Bosu. Ota-onam meni tushunmayapti. Ertasi kuni maktabdagi shov-shuvni ko'rsangiz edi. Monika maktabga kelasi bo'lib, bor gapni oqqizmay tomizmay hammaga aytib chiqishga ulgurdi. Butun maktabda duv-duv gap edi. Meni ham rosa tabriklashdi. Ba'zi bolalar hatto omading kelibdi. Haqiqiy sarguzashtku bu. Qaniydi sening o'rningda biz bo'lgan bo'lsak, deyishdi. Buni omad deyish mumkinmi yo'qmi bilmadim-ku, lekin agar orzular ham yo'lini tutmaganimda bu ishlar bo'lmas edi, degan fikr xayolimga keldi. Chunki o'sha hamyon bo'lmasa, ish izlamas edim. Xaninkaplar bilan ham, Trump xonim bilan ham tanishmas edim. Tarix o'qituvchimiz doim omadga yaqindan sinchiklab qarasang, tayyorgarlik va tinimsiz mehnatning natijasi bo'lib chiqadi, deradi. To'g'ri aytar ekan. Nima bo'lganda ham Monika ikkimiz bir necha kun maktabning qahramoni bo'lib yurdik. Hatto mahalliy gazetadan fotosuratchi ham kelib, bizni rasmga olib ketdi. Ertasi kuni esa qarabsizki gazetaning birinchi betida rasmlarimiz bilan qahramonliklarimiz turibdi. Afsuski, suratda Marsel yo'q edi. Dadam bilan oyim gazetani o'qib, men bilan shunaqangi faxrlanib ketishdiki, ast qo'yaverasiz. Hamma joyda bu voqeani aytib, maqtanib yurishdi. Bir kun ertalab, muvaffaqiyat kundaligiga navbatdagi ishlarni yozib o'tirib, birdan o'ylanib qoldim. To'g'ri, bu haqiqiy sarguzasht edi. Men bundan faxrlanib yurgan edim. Lekin kallamga yana bir qiziq fikr kelib qoldi. O'ylab qarasam, butun hayotim boshdan oyoq sarguzashtga aylanib qolibdi. Axir bu juda zo'r-ku. Pulga jiddiy e'tibor bera boshlaganimdan beri o'zim ham birdan o'zgarib qolganimni sezdim. Hayotim yana ham mazmunli, qiziqroq o'ta boshladi. Odamlarga boshqa tomondan ham qaraydigan bo'ldim. O'zimdan kattalar bilan gaplashish men uchun qiziqroq tuyula boshladi. Men ko'p narsani o'rgandim. Lekin bu maktabda o'rganayotgan narsalarimga mutlaqo o'xshamas edi. Olgan bilimlarim men uchun juda muhim tuyular edi. Chunki ularning real hayotimda kerak bo'lishini ko'rib, bilib turardim. To'g'risi, tarixdan buyuk Karlning qachon tug'ilib, qachon o'lganini yodlagandan ko'ra, Amerikaga borish uchun pul topish yo'lini o'rganish nihoyatda qiziq edi. Bir necha fanlardan baholarim ham yaxshilanib qoldi. Masalan, endi ingliz tilini jon deb o'rgana boshladim. Chunki yaqinda bu til menga nihoyatda kerak bo'lishi aniq edi. Ilgari men uchun mutlaqo ahamiyatli bo'lmagan narsalar haqida endi jiddiy bosh qotira boshladim. Lekin eng muhimi, hayotimdan nihoyatda mamnun edim. Ammo buning sababi pul emas, balki har bir kunim bir xursandchilik keltirayotgani edi. Muvaffaqiyat kundaligi ko'p narsani yangitdan tushunib olishimga yordam berdi. Men bu kundalikni tuta boshlaganimdan beri faqat yutuqlarimni emas, balki o'sha yutuqqa sabab bo'lgan ishlarni ham yozib kelayotgan edim. Masalan, men anchagina dovyurak ekanligimni bilib oldim. Lekin biron narsadan qo'rqsam, endi bundan uyalmas edim. Bir kuni janob Xaninkab menga jasur odamlar ham nimadandir qo'rqishini tushuntirib bergan edi. Lekin o'sha qo'rquvni yengib, olg'a intilgani uchun ham bu odamlarni jasur deyishar ekan. Men endi oldimga bir maqsad qo'yib, unga erishish yo'lida tirishqoqlik bilan mehnat qilishga tayyor edim. Va bu narsa menga juda katta zavq bag'ishlardi. Dadam bilan oyim doim meni erinchoqsan deb qo'yishardi. Bu gap unchalik to'g'ri emas ekan. Chunki endi men tinmay mehnat qilayotgan edim. Har kuni 3ta itga qarardim. Ularga ovqat berardim, cho'miltirardim, aylantirishga olib chiqardim. Buyruqlar bajarishni o'rgatardim. Bu oson ish emas edi, lekin menga juda yoqardi. Umumda birinchi marta bor kuchim bilan ishlayotganimni his qildim. Ilgari ba'zan yaxshilab o'qisam, faqat a'lo baholarga o'qiyman, deb o'zimni ishontirardim. Endi esa bu gaplar quruq bahona ekanligini, men o'sha bahonalarning orqasiga yashirinib yurganimni tushunib yetdim. Hozir esa bor kuchim bilan jonimni jabborga berib ishlayapman. Hech qanaqangi bahona haqida o'ylashga ham vaqtim yo'q.
Aksincha, qo'limdan nima ishlar kelish kelmasligi o'zimga ko'rinib qoldi. Endi men shunday ishlar bilan shug'ullanayapmanki, ilgari bular haqida o'ylab ham ko'rmaganman. Masalan, men pul ishlayapman. Har kuni tinmay ishlab yuribgina men o'z kuchim bilan mustaqil ravishda pul topa olishim mumkinligini tushunib yetdim. Keyingi kunlarim qanday o'tib ketganini sezmay qoldim. Har kuni itlarga qarab, Marsel, Haninkab va Gonshtern bilan mazza qilib suhbatlashib yuraverdim. Men tinmay savol berardim va har safar bir dunyo ajoyib yangi narsalarni o'rganardim. Gonshtern menga 3000 markaga chek berdi. Men Maniga qaraganim uchun pul olishga hali ham xijolat bo'lardim. Chunki o'zi bu mening eng yaxshi ko'rgan ishim edi. Lekin Gonshtern menga agar etingni yo'qotib qo'yib, keyin unga kimdir juda yaxshi qarayotganini bilsang, sen ham menday xursand bo'lgan bo'larding, to'g'rimi? Sen buni beg'araz, xolis qilganing uchun ishing yana ham yuqoriroq baholanadi, dedi. Uning gapi to'g'ri ekanini tan olishdan boshqa ilojim qolmadi. Rostdan ham Maniga hech kim menchalik yaxshi qaray olmas edi. Men chekni bankka olib bordim. Keyin pullarni o'zim qaror qilgandek taqsimladim. Yarmi, ya'ni 1,5 ming markasi tovug'im semirishi uchun hisobimda qoldi. Qolgan 1,5 mingini hisobimdan yechib oldim. Undan 2ta orzu qutichasiga 600 ming markadan qo'ydim. Shunda boshqa xarajatlarga 300 markadan ortib qoldi. San Fransiskoga borishga va kompyuter olishga 600 markadan qo'yib, shunaqangi mazza qildimki, hatto bir ko'rib qo'ysin deb oyimni chaqirmoqchi ham bo'ldim. Lekin keyin undan ko'ra bu oyimga surpriz bo'la qolsin deb qaror qildim. Xanin kaptan olgan pulimni ham xuddi shunday taqsimladim. Kuniga 4 markadan Napoleonga qaraganimga, yana 20 marka unga o'rgatgan buyruqlarimni olgan bo'lsam, Monika ham bunga qarashib turgan paytda unga ham tushgan pulning yarmini berib turdi. Avvalga bu menga biroz noto'g'ridek ko'rindi. Chunki men u paytda bekor o'tirmaganman. Hamma ishni Monika qilgan edi. Pulni esa bir xil olganmiz. Lekin Marsel menga shunday dedi. Har bir ishlab topilgan pulning ichida ishning o'ziga yarmi beriladi. Qolgan yarmi esa g'oyang uchun va uni ro'yobga chiqarganing uchun. Men buni Monikaga aytib, sen ham o'zingga Napoleonga o'xshagan it topib ko'rgan, deb maslahat berdim. U esa birovga bu haqda og'iz ochishga ham qo'rqishini aytdi. Qolaversa unga shundoq ham uyidan 150 marka berishar edi. Shuning uchun unga ortiqcha pul kerak emas edi. Men hech qachon farzandlarimga bunchalik ko'p pul bermayman, deb ahd qildim. Undan ko'ra muvaffaqiyat kundaligini tutishni, mustaqil ravishda pul topishni o'rgatib qo'yaman. Qancha erta bo'lsa, shuncha yaxshi. Lekin baribir nimagadir ko'nglim g'ash edi. Mani bilan borgan sari kamroq suhbatlashadigan bo'lib qoldik. Men nihoyatda band edim. Asosan Marsel va Xanin kaplar bilan gaplashardim. Gonshtern bilan ham borgan sari ko'proq gaplashadigan bo'lib borayotgandim. Shuning uchun Mani bilan o'rmondagi joyimizga deyarli chiqmay qo'ydik. Biz u bilan rosa o'ynardik, aylanib yurardik. Lekin deyarli gaplashmay qo'ygan edik. Undan so'ramoqchi bo'lgan ko'p narsalarimni Gonshternndan va boshqa odamlardan so'rab, javob oldim. Lekin Mani bunga deyarli e'tibor bermasdi. Aksincha, unga oddiy itdek munosabatda bo'lishim yoqayotgani ko'rinib turardi. U Napoleon va Bianca bilan mazza qilib o'ynar edi. Uchovi birga bo'lib qolsa, Mani ulardan mutlaqo farq qilmasdi. Shunday paytlarda o'zi shunday bo'lishi ham kerak, deb o'zimni yupatardim. Bir kuni ota-onam bilan stol atrofida tushlik qilib o'tirgan edik. Ikkovi ham indamay oldidagi likopchada mayus tikilib o'tirishardi. Odatda ular urushib qolishsa, mana shunday o'tirishardi. Men esa anchadan beri ularning qarzi haqida gaplashmoqchi bo'lib yurgan edim. Mani aytgan maslahatlar ro'yxatini yana bir marta o'qib olgandim. Lekin hozir bunday suhbatning mavridi emas edi. Jimlikni dadam buzdi. Kira, bankdagi hisobing yozilgan qog'ozlarni ko'rgan edim. Puling juda ko'p ekan. U menga sinovchan nazar tashladi. Anchagina ko'p ekan.
Buncha pulni Goldstein berdi. Maniga qaraganim uchun, tushuntirdim men. Mana ko'rdingmi? Hammasini bilib oldik, yengil tortib dedi onam. Lekin hisobingdan 1,5 ming marka yechibsan, davom etdi dadam. Qani menga aytchi, ularni nima qilding? O'zimni yo'qotib qo'ydim. O'zimni aybdor his qilayotganim yo'q, lekin xuddi ular menga ishonmagandek tuyulardi. Vaholanki bunga hech qanday asosi yo'q edi. Bu adolatsizlik edi. Men bir amallab o'zimni bosib, pullarni qanday topayotganimni va qanday sarflayotganimni tushuntirib berdim. 50% tovuqqa, 40% orzularimga, 10% esa xarajatlarimga. Tovuq haqidagi hikoyani yana bir marta aytib berishga to'g'ri keldi. Chunki aytmasam, ular umuman hech narsani tushunmagan bo'lishardi. Dadam menga hayron bo'lib qarab qoldi. Lekin mening hikoyamdan xotirjam bo'lgani ko'rinib turardi. Oyim esa hatto mendan faxrlanib qo'ydi. Ko'ryapsanmi? Qizimning aql farosati menga tortibdi-ya. Dadam xursindi. Qaniydi men ham pullarimni mana shunday sarflay olsam. Sizga kim xalaqit beryapti bunday sarflashga? So'radim men. Axir bor pulim xarajatlarga ketib qolyapti, dedi dadam. Kredit uchun, oziq-ovqat uchun, elektr uchun, xullas, yashash uchun qancha to'layotganimizni bilsang edi. Unda hech bo'lmasa qolgan pullarni to'g'ri sarflaylik. Atigi 10% bo'lsa ham. 10% emas, umuman qolmayapti-da, qizim. Bir tiyin ham tejab bo'lmayapti, yana xursindi dadam. Uy olgan kreditimizning o'ziga bor pulning yarmi ketib qolyapti. Unda eng kam to'lovga o'tib olish kerak, dedim men. Sen kredit masalasida nima ham tushunarding, dedi dadam achchiqlanib. Oyim mening yonimda oldi. Kreditni tushunmasa ham, pul topishni bilyapti-ku dadasi. Bir omadi kelib qolgandir-da. Tarix ustozim esa, omad tayyorgarlik va tinimsiz mehnatning mahsuli xolos, deydilar. Jim turmadim men ham. Dadam menga qarab o'ylanib qoldi. Gaplarim yuragiga borib, yaxshi ta'sir qildi shekilli. O'zi dadam juda zo'r inson, faqat biron ishda omadi kelmasa, nuqul birovlarni ayblaydigan odati bor. Dadamga qolsa, hammaning omadi kelaveradi. Lekin u kishi kimningdir aybi bilan chetda qolib ketaveradi. Bu safar dadam odatdagidan sal ochilibroq gapirdi. Men tovar yetkazib beradigan bir tadbirkor ham bir safar menga xuddi shu mavzuda gapirgan edi. Bir safar ahmoq odamga ham omad kulib qolishi mumkin, lekin aqlli odamning doim omadi keladi, degan edi u. O'shanda men aqlning omadga qanday aloqasi borligini tushunmagan ekanman. Buning tagida qanday gap yotganini endi anglab yetyapman. Agar omad tayyorgarlik va mehnatning natijasi bo'lsa, demak qancha ko'p mehnat qilsam, qanchalik yaxshi tayyorgarlik ko'rsam, shunchalik omadim kelar ekan. Oyim dadamning gapiga unchalik tushunmay, menga savol berdi. Sen pul topishga qanday tayyorgarlik ko'ryapsan? Men har kuni ertalab muvaffaqiyat kundaligi yuritayotganimni aytib berdim. Gap orasida Goldsteinning hamma xodimlari ham shunday qilishini aytib o'tdim. Xo'sh, buning nima foydasi bor? Ishonqirmay so'radi dadam. Odam o'ziga qanchalik ishonsa, shunchalik ko'p pul topar ekan. Natija esa nimaga e'tibor qaratganimizda ekan. Qo'limizdan keladigan ishkami yoki kelmaydigan ishkami. Muvaffaqiyat kundaligi bo'lmasa, qayerdan pul topishim haqida o'ylab ham ko'rmagan bo'lardim. Dadam indamay bosh irg'ab qo'ydi. Agar dadam ham hech kimga ko'rsatmay, muvaffaqiyat kundaligi tutsa, hech hayron qolmagan bo'lardim. To'g'ri, buni osonlikcha tan olmagan bo'lardi. Asosiysi, dadam mening g'oyalarimni qabul qilishga tayyor ekanini sezdim. Dada, Goldstein bilan shu masalada bir gaplashib ko'ring, maylimi? Dedim men ehtiyotkorlik bilan. Mening muammolarim uni qiziqtirmasa kerak, qizim. Yo'q, dada. Men u kishi bilan buni gaplashdim. Dadanga atimni boqib olgani uchun minnatdorchilik bildirmoqchiman. Kelsa, juda xursand bo'lardim, dedi. Lekin pul masalasi birov bilan maslahat qilinadigan, muhokama qilinadigan mavzu emas, dedi oyim. Oyim doim shunday deydi. Yoshligidan shu gapni qulog'iga quyib qo'yishgan.
Men esa ishga astoydil kirishib ketdim. Iya, oye dada, bu nima deganingiz? Qachon qarasa o'tirib olib, faqat pul muammosini gaplashasizlar-ku. Har safar bu ahvoldan qanday qutulamiz? Qachon qarzni to'laymiz deb tashvish qilib o'tirasizlar. Undan ko'ra biror aqlli, to'g'ri yechim topishga harakat qilaylik axir. Dadam bilan oyim hayron bo'lib bir-biriga qarab qo'yishdi. Agar shu gapni 2 hafta oldin aytsam, janjal bo'lishi aniq edi. Lekin bugun mening gaplarimni jiddiy qabul qilishdi. Aytganlarimni diqqat bilan eshitib, taklifim haqida o'ylab qolishdi. Men esa pul topish va uni to'g'ri sarflashni bilish qanchalik muhimligini yana bir bor his qildim. Pul topa oladigan va uni to'g'ri sarflay oladigan odamni darrov hurmat qilib, gapiga e'tibor qilishar ekan. Goldstein bilan gaplashib ko'rishga birinchi bo'lib oyim rozi bo'ldi. Menimcha, oyim u bilan tanish bo'lmagani uchun uni ko'rishga qiziqib ketayotgan bo'lsa kerak. Men Goldsteinga qo'ng'iroq qilib, uni ota-onam bilan uchrashtirish haqida kelishib oldim. Quvonchim ichimga sig'may ketdi. Goldstein dadam bilan oyimga albatta yordam berishga, to'g'rirog'i ular o'ziga qanday yordam bera olishini ko'rsatib berishga ishonchim komil edi. Bodo Shefer, Pul alifbosi. Trump xonimning qaytishi. Nihoyat, Trump xonim qaytadigan kun keldi. Men uni kutib olish uchun tayyorgarlik ko'rib qo'ydim. Uni kutib olishim, bo'lib o'tgan ishlarni aytib berishim kerak edi. Uning qaytganini eshitib, ikkita politsiyachi ham keldi. Ammo Trump xonim bo'lib o'tgan voqeani nihoyatda xotirjam qabul qilib, hammani hayron qoldirdi. Uning birinchi aytgan gapi shu bo'ldi. Voy ahmoqlar ey. Undan ko'ra birjaga borishmaydimi? U yerda pul menikidan ko'p-ku. Qanday ajoyib ayol ekan bu Trump xonim. Politsiyachilar unga Marsel, Monika va men uchalamizning doyuragligimiz haqida shunaqanga oshirib-toshirib aytib berishdiki, qo'yaverasiz. Gazetada chiqqan maqolani ham ko'rsatishdi. Keyin sandiqdan topilgan narsalarning ro'yxatini berishdi. Uning hamma boyligi politsiyaning seyfida, ishonchli himoya ostida saqlanayotgan edi. Trump xonim juda xursand bo'lib, menga chin dildan rahmat aytdi. Politsiyachilar ketgandan keyingina u bilan bemalol gaplashishga imkoniyat tug'ildi. Nima uchun shuncha pul, shuncha tillani uyda saqlab, o'zingizni xavf ostiga qo'ygansiz? So'radim men. Buning sabablari ko'p, dedi u. Birinchidan, men o'zimning xazinamni tomosha qilib o'tirishni yaxshi ko'raman. Ularga qarab ko'zim to'ymaydi. Keyin men tillani, pullarni juda yaxshi ko'raman. Men unga hayron bo'lib qarab qoldim. Pulni shunchalik yaxshi ko'rib, yana buni bemalol aytishini qarang. Keyin esa Martin ikkovimiz sandiqdagi xazinani og'zimiz ochilib tomosha qilganimiz, pullarni sanab, quyma oltinni silab ko'rganimiz esimga tushib ketdi. Trump xonim ham sandig'ini ochib, bizga o'xshab xazinasini mazza qilib tomosha qilsa qilibdi-da. Axir shularning hammasi uning o'ziniki-ku. Ikkinchidan, davom etdi Trump xonim. Bu mening har ehtimolga qarshi uyda saqlanayotgan boyligim. Biror korxol yuz bersa, shu sandiqning hisobiga bir necha yil yashash mumkin. Har ehtimolga qarshi ajratib qo'yishga juda ko'p emasmi buncha narsa? Kulib yubordim men. Bu senda qancha pul borligiga bog'liq. Albatta, boyligingning yarmidan ko'pini uyda saqlamaslik kerak. Qoyil qolganimdan xushtak chalib yuboribman. Rostanam, uning puli oshib toshib ketgan menayman. Uchinchidan, pullarimning katta qismi aksiyalarga tikilgan. Bu ham biroz xatarli albatta. Shuning uchun mol dunyoning qanchadir qismini naqd pul shaklida ham saqlab turish kerak. Buni bir o'rni kelganda gaplashamiz, xudo xohlasa. Trump xonim uyini yig'ishtirishga shoshilmas. Aksincha, men bilan gaplashib o'tirgisi kelayotgan edi. Lekin sal qolsa, bu boyligingizni o'g'irlab ketay deyishdi-ku, eslatib qo'ydim men. Ha, o'g'irlab ketishsa rosa achingan bo'lardim. Lekin o'g'irlarning ham quvonchi uzoqqa cho'zilmasdi. Shuncha xazinani o'g'irlaydi-yu, nega xursand bo'lmasin? Hayron bo'ldim men. Buni tushuntirib berishim qiyin, lekin bir urinib ko'raman.
Kim qo'lidan katta pul ushlab turishga tayyor bo'lsa, o'shaning qo'lidagina pul turadi. Lekin kimdir pulni harom yo'l bilan topgan bo'lsa, shunday yomon ahvolga tushadiki, undan ko'ra pulsiz o'tirganim yaxshi edi deb yuboradi. Tushunmadim. Unda nima uchun ba'zi odamlar o'g'irlik qiladi? Turun xonim bir pas o'ylanib qoldi. Ular pulim ko'p bo'lsa, vaziyat o'zgaradi deb o'ylashadi. Pul meni baxtli qiladi deb ishonishadi. Mening ota-onam ham shunday deb o'ylashadi-ku. Pulning tashvishi yo'qolsa, baxtli hayot kechira boshlaymiz deyishadi. Demak, ular ham ko'pchilik odamlar yo'l qo'yayotgan xatoga yo'l qo'yishar ekan. Mazmunli baxtli hayot kechirish uchun avval insonning o'zi o'zgarishi kerak. Bu masalada shunchaki pulning o'zi yordam bera olmaydi. Pul betaraf narsa. Uni yaxshi ham, yomon ham deb atab bo'lmaydi. Pul kimning qo'lida turganiga qarab, yaxshi yoki yomon maqsadda ishlatilishi mumkin xolos. Baxtli odamning qo'liga pul tushsa, yana ham baxtli bo'ladi. Doim tashvishda yuradigan odamning esa tashvishi yanada ortadi. Oyim esa doim pul odamni buzadi, deydi. E'tiroz bildirdim men. Pul insonning xarakterini yanada yaqqol ko'rsatib beradi xolos, dedi Trumpxonim. Xuddi lupaga o'xshab. Pul sening asl qiyofangni ko'rsatib beradi. Agar sen yaxshi odam bo'lsang, pul yordamida ko'p yaxshi ishlar qilishing mumkin. Ammo jinoyatchi bo'lsang, bor pulingni ahmoqona narsalarga sarflab yuborasan. Men uning so'zlari haqida o'ylanib qoldim. Shaxsan menga pul ko'p yordam berdi. Dadam bilan oyim, Marsel, bankdagi Xaynen xonim, Goldstern va Xayinkaplar meni hurmat qila boshlashdi. Ular mayli, o'zim ham o'zimga hurmat bilan qaraydigan bo'ldim. Ajoyib insonlar bilan suhbat qila boshladim. Hayotim yanada maroqli bo'lib qoldi. Ko'p narsalar haqida o'ylab boshladim. Xullas, o'zimni yanada baxtliroq his qila boshladim. O'zimga ishonchim ortdi. Trumpxonim xuddi mening fikrimni o'qigandek shunday dedi. Pul insonning hayotida juda katta yordam berishi mumkin. Pul hayotimizni yuqoriroq darajada ko'taradi va uni har tomonlama qo'llab-quvvatlaydi. Pul yordamida odam o'zining orzu va maqsadlarini amalga oshirishi osonroq bo'ladi. Yaxshilarni ham, yomonlarini ham. Mening maqsadlarim yaxshi ishlar, ezgu orzular bo'lgani uchun mana shunday xursand bo'lib yurgan bo'lsam kerak, deb o'yladim. Mani nima uchun eng avval maqsadlarni belgilab olish kerak deb turib olganini endi tushundim. Pul meni buzmaydi. Endi bunga ishonchim komil. Men oyoqlarim ostida yotib olib, mudrayotgan Maniga minnatdor bo'lib qarab qo'ydim. Trumpxonim esa yana avvalgi mavzuga qaytdi. Men bu sandiqda naqd pullarimning bir qismini saqlayman. Qolganlari bankdagi seyfda turadi. Shuning uchun o'g'rilar menga unchalik katta zarar yetkaza olishmas edi. Shu payt unda yangi bir fikr paydo bo'lib qoldi. Men sizlarga minnatdorchilik bildirmoqchiman. Lekin bu minnatdorchilik siz bilan bir umrga qolsa degandim. Shuning uchun senga va do'stlaringga men bilan birga investitsion klub tashkil qilishni taklif qilmoqchiman. Bu nima degani? So'radim men. Bu pulni birgalikda tikamiz degani. Har bir a'zo o'rtaga pul tashlab turadi. Masalan, oyiga 50 marka, keyin esa to'plangan pullarni birgalikda biror ishga tikamiz. Bu fikr menga shu zahoti yo'qib qoldi. Demak, tovuqdan qanday qilib tilla tuxum olishni o'rgatar ekansizda. Bu safar hayron bo'lish navbati Trump xonimga keldi. Men unga tilla tuxum tug'adigan tovuq haqida aytib berdim. Bu gap unga rosa zo'r ta'sir qildi. Bu voqea xuddi men qilayotgan ishga o'xshar ekan. Lekin men bu qoidani o'zim yo'l qo'ygan xatolardan keyin o'rganganman. Sen shu yoshingdan pulni to'g'ri ishlatishni o'rganyapsan. Lekin buning qanchalik katta omad ekanini tasavvur ham qila olmaysan. Men bu gaplardan g'ururlanib ketdim. Maniga qarasam, dong qotib uxlab yotibdi. Hatto tushida dumini tiqmirlatib qo'yapti. Ertaga bu maqtovlarni maqtov kundaligiga yozib qo'yaman. Ilgari bir ishni qilmoqchi bo'lsam, avval uni qila olmasam kerak degan xayollar kelardi.
Endi esa faqat o'zim qila oladigan ishlar haqida o'ylaydigan bo'lib qolibman. Chunki endi men o'zimni oqlash uchun bahona emas, balki muammoni hal qilish yo'llarini izlayapman. Men investitsion klub haqida batafsilroq so'rab olmoqchi edim. Lekin Trump xonim bu gapni uchoving to'planganingda aytib beraman, dedi. Buni Monika bilan Marselga ham aytib, ular bilan bir kunni belgilaymiz-da, uchrashib, investitsion klubni tashkil qilamiz, dedim men. Xayrlashayotganimizda u menga 140 marka, men bankiga qaragan har bir kunim uchun 10 markadan pul berdi. Men Mani bilan bankka borib, bu pullarning yarmini tovuqni hisobiga qo'yib keldim. Bankka kirib ulgurmasimdan Xannin xonim yonimga kelib, meni tabrikladi. U biz haqimizda gazetadan o'qib bilibdi. U menga "Men sen bilan faxrlanaman" dedi. U tushlikka chiqib ketayotgan ekan, "Birga borib kelaylik" dedi. Men jon deb rozi bo'ldim. "Hisobing bir chiroyli o'sib boryapti", maqtab qo'ydi u meni yana. "Sen rosa pul yig'ishga usta ekansan. Qo'yil. Kattalardan kam pul topsang ham, uni tejashni ancha muncha kattalardan yaxshiroq bilar ekansan." Men xursand bo'lganimdan, uyalganimdan qizarib ketdim. U bo'lsa, tinmay gapirardi. "Tovuq uchun ajratilmagan pullaringni nima qilyapsan?" "Beshga bo'lyapman. Bir qismini o'zimga olib qolib, qolgan 4 qismini pul to'playdigan 2 ta qutimga solaman. Bo'lmasa, San Fransiskoga ham bora olmayman. Kompyuter ham ola olmayman." "Sening rejang men o'ylagandan aqlliroq ekan. Hozir bir daqiqa. Men bir joyga qo'ng'iroq qilib olay." U bir necha daqiqadan so'ng xursand bo'lib, yuzlari gul-gul yonib qaytib keldi. "Kira, menimcha sening bu ishingni hamma bolalarga o'rgatish kerak. Jon deb o'rgangan bo'lishardi. Ularning hayoti nihoyatda oson va to'kin-sochin bo'lardi. Shuning uchun qanday qilib bu haqda hammaga aytib berishing mumkinligini o'ylab ko'rdim. Men o'zimning bolalarim o'qiydigan maktabda ota-onalar qo'mitasiga a'zoman. Bir necha kundan keyin o'qituvchilar va ularning ota-onalari uchun katta majlis bo'ladi. Ana shu yerda gapirib bersang bormi? Juda zo'r bo'lardi. Bu fursatni qo'ldan chiqarmaslik kerak. Men hozir maktab direktori bilan gaplashib, shu taklifni berdim. U rozi bo'ldi." Men Xannin xonimga hayron bo'lib qaradim. "U yerga so'zga chiqib, o'z tajribangni aytib bersang-da", tushuntirdi u. Ustimga qaynoq suv qo'yib yuborilganday bo'ldi-ku. Quloqlarim qizir, qornim esa muzlab qolgan edi. Odam liq to'la katta zalda so'zga chiqishimni tasavvur qilib ko'rdim. "Yo'q", dedim men shartta. "Qo'rqqanimdan o'lib qolaman." Xannin xonim kulib yubordi. "Axir nimani gapiraman? Nima deyishni ham bilmayman-ku." Bu xonimni fikridan qaytarish juda qiyin ekan. U oynadan tashqariga qarab turib, xayolchan ovozda shunday dedi. "Bilasanmi? Men ertadan kechgacha odamlar pulini nimalarga ishlatishini ko'rib o'tiraman. Ko'pchiligi menga dardini aytadi. Odamlar pulini nima qilishni, qayerga sarflashni bilmagani uchun qanchalik qiynalishini, tashvish chekishni bilsang edi. To'g'ri, pul hayotdagi eng muhim narsa emas, lekin pul doim yetmay turaversa, juda katta muammoga aylanib ketadi. Chunki bu yetishmovchilik hayotning hamma tomonlariga ta'sir qila boshlaydi. Odam o'zini ojiz, notavon, keraksiz qila boshlaydi va oxir-oqibat kasal bo'lib qoladi. Lekin pul bir lahzada yaxshi narsaga aylanib qolishini ularga hech kim aytib bera olmaydi. Qaniydi maktabda yo'q pul topish va uni ishlatish bo'yicha darslar kiritilsa." Xannin xonim bir xursinib qo'yib davom etdi. "Lekin bunday dars yo'q. Shuning uchun bolalar sening tajribangni o'rganishsa, juda qo'yilmaqom ish bo'lar edi." "Ha, uning gaplari mutlaqo to'g'ri edi. Mana o'zimdan misol. Pul ishlatishni o'rganganimdan boshlab hayotim juda qiziqarli bo'lib qoldi. Lekin men hech qachon ko'pchilikning oldida nutq so'zlamagan edim. Minbarga chiqarib qo'yishsa, bir og'iz ham gap ayta olmasam kerak. Unda bunday qilaylik. Ikkovimiz sahnaga birga chiqamiz-da, keyin men senga savollar beraman. Sen esa javob berasan. Bo'ladimi? Faqat o'zing bilgan, o'zing his qilayotgan narsalarni aytib bersang bo'ldi."
tutulib yoki adashib qolsang, o'zim yordam berib yuboraman. Yoningda turaman. Nega shuni o'zingiz aytib bera qolmaysiz? Axir, bankda ishlaysiz-ku. Bu narsalarni mendan yaxshi bilsangiz kerak. Chunki bolalarga buni kattalar emas, o'zlarining tengdoshi aytsa, ta'siri juda kuchli bo'ladi. Men gapirsam, har doimgi aql o'rgatishdek tuyuladi. Seni esa bolalar jon dili bilan eshitishadi. Sening qo'lingdan kelgan narsa ularning ham qo'lidan kelishiga ko'proq ishonishadi. Duduqlanib qolamanda, dedim men. Qo'rqib ketyapman. Mayli, lekin mening taklifimni bir o'ylab ko'rsang, sendan juda xursand bo'laman. Hech kim seni istamagan ishni qilishga majburlay olmaydi. Faqat o'zingina o'zingni majbur qilishing mumkin. Men u bilan xayrlashib bankdan chiqib ketdim. Uning oxirgi so'zlari menga tinchlik bermasdi. Faqat o'zingina o'zingni majbur qilishing mumkin. Nima uchun odam o'zini biror narsaga majburlash kerak? Shu xayollar bilan Xaninkablarning uyiga yaqinlashib qolibman. Napoleonni aylantirishga olib chiqaman desam, uning panjasidagi yarasi og'rib qolib, yurishga qiynalyapti ekan. Xaninkab meni xotini pishirgan pirogga taklif qildi. Pirogning hidi shunaqangi shirin ediki, yo'q deya olmadim. O'zi ham uchtasini birdaniga yeb qo'yibman. Lekin gaplashishga hech kayfiyatim yo'q edi. Bugun negadir kam gapiroq bo'lib qolibsanmi? Dedi Xaninkab. Biror gap bo'ldimi? Men Xaynin xonimning taklifi haqida, odamlarning oldiga chiqib gapirishga qo'rqayotganim haqida aytib berdim. Men albatta rozi bo'lgan bo'lardim, dedi u qat'iy ohangda. O'zingiz men doim faqat o'zimga yoqqan ishnigina qilganman, deysiz-ku. To'ppa-to'g'ri. Mening eng yaxshi ko'rgan ishim fotosuratga olish edi. O'qishni tashlab 13 yil davomida dunyo kezganman. Ajoyib paytlar edi. Lekin bu yurishda ko'p pul topa olmadim. Keyin biznes bilan shug'ullanishim kerak ekan degan fikrga keldim. Foto ateliye ochdim. Bir necha yildan keyin uni katta pulga sotib, Karib dengizidagi orollardan birida kichikroq mehmonxona sotib oldim. Yevropaga qaytib, ko'chmas mulk savdosi bilan shug'ullanib, bu sohada ham katta daromad qildim. Faqat topgan pullarimni yaxshi ishga tikishni baribir o'rgana olmadim. Lekin bu ishni xotinim rosa boplaydi. Men bu kishining boshidan kechirgan ishlarni eshitib hayron qoldim. Ha, uning hayoti juda qiziqarli bo'lgan ekan. Lekin baribir doim o'zingizga yoqqan ish bilan shug'ullangan ekansiz-ku. Bo'sh kelmadim men ham. Ha. Ko'nglimdagi ishni qilganman, lekin bu mazza qilib yurganman. Hech narsadan qo'rqmaganman, degani emas. Yoki sen o'qishni tashlab, dunyo bo'ylab sayohatga chiqishga qaror qilish oson bo'lgan deb o'ylaysanmi? Qayoqda? Qo'rqqanimdan o'lib qolay derdim. Biznes olamining akulalari bilan to'qnash kelganimda rosa qo'rqqanman. U menga diqqat bilan qarab turdi-da, so'ng shunday dedi. Lekin hayotimdagi eng zo'r ishlar aynan bir ishni qo'rqsam ham baribir qilavergan paytimda bo'lgan. Men unga biroz ishonqaramay qarab turardim. Doim ko'nglingga yoqqan, o'zing yaxshi ko'rgan ishni qilish kerak deganida, men buni ancha oson ish deb o'ylagan ekanman. Endi esa mening xotinimni qara, dedi Xaninkab. U doim nihoyatda go'zal ayol bo'lgan. Men esa ko'rimsizgina yigit edim. Men uni birinchi marta poyezdda ko'rib qolib, shu zahoti yaxshi ko'rib qolganman. O'shanda hoziroq borib, u bilan gaplashmasam, keyin uni hech qachon ko'rmasam kerak, deb o'ylaganman. Kupeda odam juda ko'p edi. Men esa uning ro'parasida o'tirgan edim. Dunyoda hech kim o'shanda men qo'rqqanchalik qo'rqmagan bo'lsa kerak. Shuncha odamning oldida qanday qilib birdan unga gapiraman, deb o'ylardim. Lekin keyingi bekatda tushishim kerak edi. Shuning uchun vaqtim juda kam qolgandi. Qo'rquvdan yuragim to'xtab qolgudek bo'lardi. U men bilan gaplashishni istamasa-chi? Hammaning oldida sharmanda bo'laman-ku. Lekin men qo'rquvni yengib u bilan gaplashishga qaror qildim. Ko'ryapsanmi? Buning uchun qanday mukofot oldim? U mening hayotimdagi eng aziz mukofot. U shunday deb xotinining qo'lini silab qo'ydi. Eng yaxshi mukofotni inson o'ziga o'zi beradi. Qo'shib qo'ydi uning xotini.
Muvaffaqiyatsizlikdan qo'rqmaydiganlarga butun dunyoning eshiklari ochiladi. Bu gap to'g'riga o'xshayapti. Lekin zal to'la odamning oldida nutq so'zlashimni o'ylasam, yuragim orqaga tortib ketaveradi. Shu payt janob Xalin gap taklif qilib qoldi. Kira, men hech narsadan qo'rqmayapman. Hech narsani o'ylab, asabiylashmayapman deb tasavvur qilib ko'rgin. Nima deb o'ylaysan? Bunday holatda ularga o'zing haqingda hikoya qilib bera olarmiding? Tovuq haqidagi hikoyani bir necha marta aytib berganim esimga tushdi. Agar bir ikkita odam bo'lsa, bemalol aytib bera olaman. Jonim bilan gapirib beraman. Demak, qo'lingdan kelar ekan. İkkita odamning oldida gapira olgan odam 200 ta odamning oldida ham gapira oladi. Bilib qo'y. Sen yaxshi ko'rgan ishni qilishga faqat qo'rquv to'sqinlik qiladi. Xursand holda dedi Xalin Kap. Inson o'z qo'rquvini yenga olsagina yuksalib oladi. Trump xonimning yerto'lasiga tushishda qanchalik qo'rqqanim, qo'rquvni yengib pastga tushib olganimdan keyin o'zimdan qanchalik xursand bo'lganim esimga tushdi. Lekin baribir ko'pchilik oldidagi qo'rquvim bosilmadi. Hayot oson emas ekan, dedim men xursinib. Ha, lekin hayot go'zal, dedi Xanin Kap xonim eriga kulib qarab qo'yib. Ikkovining qanchalik baxtli ekani shundoqqina ko'rinib turardi. Ulardan yashashni o'rganish menga nihoyatda yoqar edi. Bodo Shefer, pul alifbosi. Katta inqiroz. Uyga keldim-u, nimadir bo'lganini darrov sezdim. Dadam xonada tinmay, u yoqdan bu yoqqa borib kelardi. Oyim stolga boshini qo'yib, yig'lab o'tirardi. Mani bo'lsa, bog'dagi butalar orqasiga yashirinib olibdi. U meni ko'rib, orqamdan uyga kirdi. Men nima bo'ldi deb endi so'ramoqchi bo'lgan edim, oyim battar yig'lab yubordi. Dadam esa o'zini qo'lga olib, g'amgin ohangda shunday dedi. Uyning to'lov muddati o'tib ketgan edi. Bankdan jiddiy ogohlantirish keldi. U yerda ko'rsatilgan muddatgacha pulni to'lamasak, kredit shartnomasi bekor qilinar ekan. Keyinchi? So'radim men. Keyin uyni olib qo'yishadi. Chunki bu muddatda shuncha pulni topa olmaymiz. Qarasam, dadamning ko'zlari to'la jiqqa yosh. Hozir yig'lab yuboradi. Yana ijaraga uy izlab sarson bo'lamiz ekanda, yig'lamsirab dedi oyim. Qanday sharmandalik. Bu lanati qarzlardan bir umr qutula olmas ekanmiz shekilli. G'azab bilan dedi dadam. Bu ahvolda yashab bo'lmaydi. Men bunga chiday olmayman, dedi oyim ko'z yoshlarini artib. Hammasi yaxshi bo'ladi. Biroz ovozim qaltirab dedim men. Qarasam, hozir ularga hech qanday yordam bera olmayman. Shuning uchun Mani bilan o'rmondagi xilvatgohimizga qarab ketdim. Menga uning maslahati nihoyatda kerak edi. U menga pul haqida birinchi ma'ruza qilib berganidan beri bir necha yillar o'tib ketganday tuyuldi. Axir, o'shandan beri juda ko'p narsalar o'zgarib ketdi-da. Ha, sen bir pasta katta qiz bo'lib qolding, dedi Mani. Sen bilan gaplashishni shunaqangi sog'indimki, dedim men uni quchoqlab. Men senga kerak bo'lsamgina sen bilan gaplashaman. Mana hozir rosa keraksan-da. Umuman olganda endi senga mening keragim yo'q. Chunki pulga tegishli narsalarni boy odamlardan ola boshlading. Hozir sen uchun ulardan yaxshi ustozni topish qiyin. Sen faqat pulni qanday qilib biror ishga tikishni o'rgansang bo'ldi. Endi buni senga jon deb o'rgatadigan tanishlaring yetarli. Men senga turtki berishim kerak edi xolos. Qolganini o'zing eplayapsan. To'g'ri, lekin hozir men uchun bu narsa muhim emas, dedim men. Hozir menga aynan sening yordaming kerak. Bo'lmasa, biz uysiz qolamiz. Qo'ysangchi, bo'lmagan gap. Manga xuddi yoqimsiz narsa yeb qo'ygandek burnini jiyirdi. Eng asosiy narsani kelishib qo'yding-ku ota-onang bilan. Ertaga Gonshteren bilan uchrashsin. U hammasini hal qilib beradi. Tavba, mening esimdan ham chiqib ketibdi. Ha, Gonshteringa ishonsa bo'ladi. U dadam bilan oyimga albatta yordam beradi. Menimcha, boy bo'lishning uchun yana bitta sabab paydo bo'ldi, dedi Mani.
Men unga hayron bo'lib qaradim. U fikrini davom ettirdi. Chunki sen boshqalarga yordam berishing mumkin. Agar shunday bo'lsa, hamma senga ishona boshlaydi. Sen ham Goldsteringga o'xshagan odam bo'lishing mumkin, demoqchimisan? Ha desam ham bo'ladi, yo'q desam ham bo'ladi, dedi Mani. Ha deganimga sabab shuki, sen kim bo'lishni istasang, bo'la olasan. Yo'q deganimga sabab shuki, sen hech qachon xuddi unga o'xshash bo'la olmaysan. Sen betakror insonsan, lekin shu ketishda ketsang, undan kam darajaga ko'tarilmaysan. Men bu haqda umuman o'ylab ko'rmagan ekanman. Lekin Maniga ishonsa bo'ladi. Ertaga yo'q ertalab turib, uning shu gaplarini muvaffaqiyat kundaligiga yozib qo'yaman. Bu men umrimda eshitgan eng zo'r maqtov edi. Umrim bino bo'lib, meni hech kim bunchalik maqtamagan edi. Sen ham Goldstein erishgan muvaffaqiyatga erisha olasan, dedi-ya, buni qaranga. Eng muhimi, sen buni xohlayotgan bo'lishing kerak. Xohlashning o'zi kamlik qilsa kerak. To'g'ri, Goldsteinning o'rnida bo'lib qolishga ko'pchilik jon deydi. Lekin buning uchun kerak bo'lgan ishni qilishga hamma ham tayyor emas. Muvaffaqiyat qozonishning haqqini to'lashni hamma ham xohlavermaydi. Buning uchun nima qilish kerak o'zi? So'radim men qiziqib. Hozir sen qilayotgan ishlarni qilish kerak. Eng muhimi, muvaffaqiyat kundaligini to'ldirib borishni kanda qilma. Men buni jon deb qilyapman-ku. Bu sen o'ylaganchalik oson ish emas. Sal ishing yurishsa, o'zingdan ketib qolishing, muvaffaqiyat boshingni aylantirib qo'yishi mumkin. Agar burning ko'tarilib ketsa, o'rganishdan to'xtab qolasan. O'rganmagan odam esa shaxs sifatida o'sishdan to'xtaydi. U biroz jim qolib, gaplari menga yetib borgunicha kutib turdi-da, davom etdi. Muvaffaqiyat kundaligini to'ldirib borsang, o'zing haqingda, atrofdagi olam haqida va muvaffaqiyat tamoyillari haqida chuqurroq o'ylay boshlaysan. Ayni paytda o'zingni, istak-xohishlaringni va boshqa odamlarni yaxshiroq tushuna boshlaysan. Albatta, inson o'zligini va dunyoning sir-sinoatlarini to'liq tushunish hali hech kimga nasib etmagan orzu. Lekin bu orzuga qadam-ba-qadam yaqinlashib borishimiz mumkin. Lekin kundalik yuritish menga rostdan ham yoqyapti. Bu juda yaxshi. Jiddiy ohangda dedi Mani. Lekin sen qiyinchiliklar oldida bosh egmasliging kerak. Qiyinchiliklar, xatolar va mag'lubiyatlardan qo'rqish juda ko'p odamlarning hayotini barbod qilgan. Men qizarib ketdim. Xaynin xonim ham, xaynin kaplar ham meni bir narsaga ko'ndirmoqchi bo'lishyapti. Lekin men rostdan ham bundan qo'rqyapman. Shunday deb ularni menga qilgan taklifini gapirib berdim. Bilaman, o'sha majlisda men bolalarga bu gaplarning hammasini gapirib berishim kerak. Lekin juda qo'rqib ketyapman. Qo'limdan kelmasa kerak. Mani javob berish o'rniga menga boshqa narsani taklif qildi. Muvaffaqiyat kundaligini olib kelaylik bu yoqqa. U sakrab turib, uyga qarab chopib ketdi. Men shuncha yugursam ham unga yeta olmadim. Mani uyga mendan ancha oldin yetib bordi. Biz kundalikni olib, yana o'rmonga qarab yugurdik. Joyimizga yetib kelgach, Mani biroz nafasimni rostlab olishimni kutib turib, keyin shunday dedi. Bir narsani qo'limdan kelmaydi deb o'ylasang, shu zahoti mana shu kundaligingni varaqlaginda, sening qo'lingdan kelmaydigan ish yo'qligini isbotlaydigan dalillarni qidirib topgin. Men kundalikni varaqlab, avvaliga menga qiyin, qo'rqinchli tuyulgan, lekin qilib bo'lganimdan keyin juda oson ko'rinib qolgan ishlarni topdim. Bunday ishlar juda ko'p ekan. Xanin kaplarga Napoleonni aylantirib kelishni taklif qilganim, Goldstein bilan tanishishga borganim va hokazo. Yertolaga tushishga qo'rqqanim. Oyim orzular hamyonini topib olsa, ustimdan kuladi deb qo'rqqanim. Manidan ayrilib qolishdan qo'rqqanlarim esimga tushdi. Hozir eslasam, shu ham qo'rqinchli ish bo'ldi-yu deb kulib qo'yaman xolos. Sen o'zing o'ylagandan ko'ra ancha katta ishlarni ham qila olyapsan. Buni sezyapsanmi? So'radi Mani. Qarasam, majlisda so'zga chiqishdan ham unchalik qo'rqmay qolibman.
erişgen yutuqlarım haqida qancha ko'p o'ylasam, shuncha o'zimga ishonchim ortib borar ekan da. Shu payt birdan qo'rquv mutlaqo yo'qolib, o'rnida faqat biroz hayajongina qolganini his qildim. Endi men majlisda bemalol sahnaga chiqib, gapira olishimga ko'zim yetib turardi. Mani meni diqqat bilan kuzatib turardi. Xuddi mo'jizaga o'xshaydi. Hayron bo'ldim men. Axir hozirgina bu ish umuman qo'limdan kelmasligiga ishonchim komil edi. Endi esa aksincha. Majlisga borib, bolalarga bor gapni aytib bergim kelyapti. To'g'ri, rosa hayajon bosyapti, lekin qo'rquv yo'qolib qoldi. Kayfiyatim juda yuqori edi. Xayin gaplar ham, Xayin xonim ham rosa xursand bo'ladigan bo'lishdi-da. Mani ham xursand bo'lib, yuzimni yalab qo'ydi. Shu yomon odatini hech yo'q qila olmayapman-da. Yo'q qila olarmikanmanmi, ish qilib. Lekin o'sha qo'rquv qanday qilib yo'qolib qolganini baribir tushuna olmayapman. Men buning sababini Manidan so'radim. Ko'zimga xuddi u kulib turganday ko'rinib ketdi. Sen omading kelmaydi, ish bachava bo'ladi deb tasavvur qilsanggina qo'rquv paydo bo'ladi. Bu haqda qancha ko'p o'ylasang, qo'rquving shunchalik ko'payib ketaveradi. Lekin kundaligingga qarasang, ko'zingga faqat muvaffaqiyatlaring ko'rinadi. Shuning uchun o'zingga ishonching ortib, dadilroq bo'lib qolasan. Bu ish qo'limdan keladi deb tasavvur qilasan. Qarabsanki, qo'rquv yo'qolib, ishonch hosil bo'ladi. Men uning gaplarini to'g'ri tushundimmikan deb ikkilangan edim. Mani shu zahoti fikrimni tasdiqladi. Yaxshi narsalar haqida o'ylasang, qo'rquvga joy ham qolmaydi. Mayli, baribir to'liq tushunmadim, dedim men yelkamni qisib. Har holda bundan ham elektrga o'xshab, uning qanday ishlashini bilsam bo'ldi shekilli. Sababini bilishim shart emas menimcha. Mani gapimni tasdiqlab ko'zlarini yumib qo'ydi. Biz o'rmondan chiqib, shoshilmay uyga qarab yo'lga tushdik. Yotishdan oldin qiladigan ishlarim ko'payib ketdi. Birinchidan, dadam bilan oyimni xotirjam qilib qo'yish kerak edi. Gonshteyn bilan uchrashish haqida aytganimdan keyin oyim har holda yig'idan to'xtadi. Keyin men Marsel bilan Monikaga qo'ng'iroq qilib, ularga Trump xonim biz bilan birga investitsion klub tashkil qilmoqchi ekanini aytdim. Ertasi kuni mashinada klinikaga Gonshteynning oldiga bordik. U ota-onamga sizlar bilan alohida yuzma-yuz gaplashishimiz yaxshi dedi. Ular Gonshteyn bilan qancha vaqt nimani gaplashganlarini bilmayman. Lekin uning xonasidan chiqishganda dadam bilan oyimning yuzi quvonchdan porlab turardi. Ular menga Gonshteyn to'lovlarini bir necha oyga kechiktirib, to'lovni 32% ga kamaytirib berganini aytishdi. Demak, endi har oyda qanchadir pullari yonga qoladigan bo'ldi. Yonlariga qolgan pulning yarmini kutilmagan xarajatlarga ajratib, qolganini tovuqni semirtirishga sarflaydigan bo'lishibdi. Men xursand bo'lib, dadam bilan oyimni, keyin Manini quchoqlab oldim. Tabiiyki, ular men Maniga rahmat aytayotganimni bilishmas edi. Men uning oppoq yungini uzoq silab o'tirdim. U ham mazza qilib ko'zlarini yumib oldi. Lekin oxirida baribir yuzimni bir yalab oldi. Xullas, shu kuni kechgacha bayram kayfiyatida yurdim. Kundalikning ichida maqsadlarim yozilgan ro'yxatini oldim. U yerda yozilgan maqsadlarimdan biri dadam bilan oyimga qarzdan qutulishga yordam berish edi. Men ularga yordam berdim. Maqsadimga erishdim. To'g'ri, men buni Gonshteynning yordamisiz uddalay olmagan bo'lar edim. Lekin dadam bilan oyimni u bilan uchrashishga men ko'ndirdim-ku. Qizil qalam olib, shu maqsadning to'g'risiga katta qilib belgi qilib qo'ydim. Keyinsa, bo'lib o'tgan ishlarni muvaffaqiyat kundaligiga yoza boshladim. Lekin bugungi yutuqni qandaydir boshqacha nishonlash kerakligini tushundim. Daftarning oxirgi varag'iga katta qilib mening eng katta yutuqlarim deb sarlavha qo'ydim. Keyin pastdan quyidagilarni yozdim. Dadam bilan oyimga qarzlar oldidagi qo'rquvdan xalos bo'lishga yordam berdim. Endi ular mening maslahatim bilan pul yig'ishni boshlashadi. Shundan keyin orzular xayoliga qarab o'zimdan faxrlanib ketdim.
Yana biroz pul yig'ilsa, kerakli pulni bemalol olsam bo'ladi. Ishlarim shunaqangi zo'r ketyaptiki.